Ha, oqqan ichqin. Yo'q, jo'ra, man ichmayman. Hurmatim yo'qmi? Hurmating bor, endi ichmayman, jo'ra. Ha, hurmatim bo'lsa, hech ламаться qilmasdan, jo'ra. Mayli, hurmating uchun, jo'ra. Hurmating uchun. Sharof, man 50 yoqan. Yo'q, jo'ra, man ichmayman. Siz nima, faqat boy zodagonlar bilan ichasizmi? Hurmatimiz yo'qmi? Yo'q, hurmating bor, jo'ra. Ha, hurmating bo'lsa, ichda. Bittada solaylik. Oh, повтор, повтор, сразу. Ha? Yo'q, man bo'ldi. Ha, birovni hurmati yo'qmi? Buni ham hurmati bor-da. Ne bo'pti? Oldik. Jo'ra, man ichmayman. E, a bular bilan ichibsan-ku. Mani hurmatim yo'qmi? Yo, man mana Abida suvidan ichaman. Ishonasizlarmi, bu ta'mi o'zgachada. Mevani ta'mini birga bir olgan. Keyin mana qovunligi, yoshligimizda ko'p qovun bo'lardi, o'shani ta'mida shunday ichaman. Heh, Abidani uyingda ichasan, xo'p? Hozir mani hurmatim uchun ichamiz. Tushundinglarmi? Oldik. Hurmatim yo'qmi? Yo, unchalik hurmating yo'q, mayli, ichaman. Ey Sharof. Qanday bunday ahvolga tushib qolding? Nima bo'ldi senga? Enangni yeri bo'ldi. Vaqt kelsin, qaraysiz. Sani hurmatingni qilib 50 gramm ichdim. Sani hurmatingni qilib 100 gramm ichdim. Sani hurmatingni qilib bir бутылка aroq ichdim. Mana oqibat. Ye hurmatlaringga sani. Qani hurmatim bo'lsa, 50 ming ber, bir бутылка ga aroq olay. Jo'ra, ichasan-da ostin sira. Bu payt hurmatimiz bo'lmaydi bizda. Yur, Misha. Ey Sharof. Bor, yo'qol.